Assalamu alaikum. Manam Atan Mariam Babu Aisha. Bizlar New York'tan biz. AQShning New York shtatida istiqomat qiluvchi Aisha va Mariam Navoiy g'azalini yod olib, ijtimoiy tarmoqda bo'lishdi. Baba kalonimiz Alisher Navoiyning 580 yilligi munosabati bilan ular o'zbekistonlik tengdoshlarini mana shu tarzda muborakbod etishdi. Har yilning 9-fevral sanasi yurtimiz miqyosida keng nishonlanishi an'anaga aylanib ulgurgan mazkur sana so'nggi bir necha yillardan buyon Amerika Qo'shma Shtatlarida ham nishonlanmoqda. Joriy yilda AQShning turli shtatlarida istiqomat qiluvchi bir qator o'zbekistonliklar Navoiy g'azallarini ijro etishdi va video tasvir orqali ijtimoiy tarmoqlarda bo'lishdi. O'zbekistonlik yoshlarning bu harakatini mahalliy amerikaliklar ham qo'llab-quvvatlashdi. AQShning Pittsburg shahrida istiqomat qiluvchi Akobir va Ravshanbek bugun AQShda voyaga yetmoqda. Ular o'zbek tilini mukammal o'rganish bilan birgalikda yurtimiz tarixi va madaniyatini ham o'rganmoqda. Navoiyning 580 yilligiga Alisher Navoiy va Shoh Husayn Bayqaro suhbatini sahnalashtirishdi. Do'stim bir Alisher, siz oqilsiz. Yaxshilab fikrlab, o'ylab ko'ring. Birinchi o'ringa qo'yirsiz kimni? Aziz otangizmi yo valimmi? Avval ustozimga bergayman salom. Hayhot, nechun? Nahot otangizdan ulug'dir uzot. Ha, shohim. Otam joy olmuş yurak yurakdan. Yerga tushirdilar meni falakdan. Ustozchi, ko'nglim bo'rib iymonga. Ko'tardilar meni yerdan osmonga. Afarin, tasanno. Bugunda okean ortida o'zbekistonlik yoshlarga ta'lim tarbiya berish maqsadida turli o'zbek jamiyatlari faoliyat olib bormoqda. Jumladan Bruklinda tashkil etilgan Ziyo Art o'quv markazida taniqli rassom Xurshid Nazirov qo'l ostida rassomchilik san'ati sir asrorlarini o'rganayotgan yoshlar o'zlari tasvirlagan Navoiy davriga oid bir qator suratlar bilan ijtimoiy tarmoqlarda bo'lishdi. Hi. This is Andy from the Seattle-Tashkent Sister City Association, celebrating Uzbek and American friendship. Salom, men Andyman. O'zbek xalqiga chuqur hurmatimni bildirib qolaman. Amerika Qo'shma Shtatlari va O'zbekistonning do'stona munosabatlarini hurmat qilaman. Bugun Navoiy g'azalini qo'ldan kelgancha ijro etib beraman, deydi AQShning Seattle shahrida istiqomat qiluvchi Andy xonim. Boshni fido ayla, ato koshiga. Jizimni kulsadika, ano boshiga. Tun kuniga ayla gale norpush, birisin oy angla, birisin koyosh. And another. Ozurganib dino bulur, katra krata yugilib daryo bulur. Yoshlardan chiqqan bunday tashabbusdan va bizni qo'llab-quvvatlagan mahalliy amerikaliklarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mamlakatimiz boy tarixi, madaniyati, dini va me'morchiligini o'rganib, uni targ'ib qilayotgan yoshlarning bunday harakatini ko'rib quvondik. Va shu o'rinda biz ham okean ortida yoshlarimizga ta'lim tarbiya berishga, tilimizni, madaniyatimizni o'rgatishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, deydi Mahalla USA jamiyati vitse-prezidenti Dilshod Zokirov. Navoiy bobomiz, so'nmas quyoshimiz video tadbirimizga xush kelibsiz. Bruklindagi o'rta maktablarning birida tahsil oluvchi Mohinur Abdullayeva 3 yildirki 9-fevral sanasiga alohida tayyorgarlik ko'radi. U o'zi o'qiyotgan maktabda sinfdoshlari bilan birgalikda Navoiyning yubiley ayyomiga o'zgacha tayyorgarlik ko'rishdi. Pandemiya sababli Mohinurning sinfdoshlari bilan tayyorlangan chiqishlari va sahna ko'rinishlari joriy yilda onlayn tarzda namoyish etildi. Mohinur yildan yilga uni qo'llab-quvvatlovchi do'stlari safi kengayotganidan xursand ekanligini yashirmadi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'ziga xos Navoiyxonlik estafetasini boshlab bergan yoshlar keyinchalik bu kabi estafetalar sonini ko'paytirish niyatida ekanligini ham yashirishmadi. Umida Gaybullayeva hozircha shu kanali uchun maxsus. Yaz maktab bu eşki cavidana. Maksudam emas adi fasana. Mazmun nega balde ru meyli. Afsanenga libasi mauzum. Lekin şu rakamga keldi mazmun. Afsanenga
لباسی موزون. رحمت.